Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Aziz tomoshabinlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan ozgina show biznesga sho'ng'iymiz. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq ketdik. Shu orada do'stlar, omad silkasi kommentariyada bo'ladi. Kirib omadimizni sinab ko'ramiz. Promokod Ayubxon One kommentariya. Hozirgina aziz do'stlar, xabarlar kelmoqda Telegramdan va boshqa joylardan, boshqa manbalardan xabar kelmoqda, shu Luiza Rasulova Barno Qodirovani kampir deb mensimagan videolar, yo'q, videolar emas, suratlar tarqamoqda. Ko'rgan bo'lishingiz mumkin, balkim ko'rmagandirsiz, no ko'rib, Luiza yozgan xatlarni, SMS'larni ko'rsangiz, albatta qandaydir aktrisa, o'sha aktrisa haqida fikringiz ozgina o'zgarishi mumkin. Luiza Rasulovani SMS'i tarqadi Instagramdagi kimdir bilan yozishgani tarqadi. Bu fake'mi, rostmi, hali hech kim bilmaydi. Shuning uchun biz qanaqadir bir bu tomonda ham yoki bu tomonda ham tanlay olmaymiz. Luiza Rasulovaga tegishli gap ham qila olmaymiz. Demak, qanaqa SMS deyishingiz mumkin? SMS'ni ko'rsangiz, suratni mana ko'ryapsiz ekranda. SMS'da do'stlar, Luiza Rasulovaga qanaqadir rol taklif etilgan va rolda tush berish kerak bo'lgan. No Luiza Rasulovaga narxi yoqmagan, ushbu rolga beriladigan narx yoqmagan va yoqmagani tufayli Barno Qodirovani bu rolga taklif qilinglar, kampirni o'shini tam podpischiga ham oz, o'shanga mana shu rol loyiq keladi, puli ham loyiq keladi deb SMS'da yozgan. Bu SMS'ni ko'rib albatta Luiza haqida fikringiz o'zgaradi sizni. No shoshilinch fikr chiqarib yubormanglar do'stlar. Buni hech kim bilmaydi. Qanaqa bu fake mi, fake emasmi? Hozir bilasizlar, Photoshoplar bor va boshqa programmalar bor. Xohlaganini qilib, qachonki o'z ko'zingiz bilan ko'rmaguningizcha ishonmaslik kerak bunaqa ma'lumotlarga. No, agar mabodo shu SMS haqiqiy bo'lsa, haqiqat bo'lsa, albatta Luiza Rasulova juda noto'g'ri gaplar qilgan. Konechno noto'g'ri gap qiladidir bunaqa SMS'lardan keyin. Bu yerda aziz tomoshabinlar, Luiza Rasulova va rushi tosh otmagan yaxshi. Chunki biz hali faktni bilmaymiz. Haqiqiymi bu, haqiqiy emasmi? No haqiqiy bo'lsa Luiza Rasulova haqiqatda shunaqa SMS yozgan bo'lsa, reytingi kimnidir pasayib ketadi yaqin kunlarda. Luiza Rasulova ushbu SMS'larga mana shu fake Rasulovani aytishicha fake SMS'larga albatta istoriyasida katta qilib kitob yozgan desak ham bo'laveradi. Mana ekraningizda ko'rib turibsizlar. U yerda Luiza Rasulova yozib qoldirganki, hakerlar ko'p, erkaklar akam ayib ketgan, kim chiqarib yuborgan bo'lsa ham, kim chiqargan bo'lsa ham, Photoshop qilgan bo'lsa ham, Allohga soldim, xullas shunaqa gaplar. Achinganidan, qo'rqqanidan shunaqa yozgan bo'lishi ham mumkin. Hali fake'ni shunaqa qilib reytingini o'ldirmoqchi bo'lgan hakerlar va shunaqa deb achinib haqiqatda iskrinni yozgan bo'lishi mumkin. SMS'lardan san'atkor bo'lasiz. Kim bo'lsangiz ham, umuman SMS'ni daje telefonda gaplashyotib ham rus ehtiyot bo'lgan yaxshi. Bunaqa gaplarni gapirmagan yaxshi. Ayniqsa siz ozgina bo'lsa ham, tam xalqqa tanilgan bo'lsa, Luiza xalqqa anchagina tanilgan. Ну, agar mabodo fake bo'lmasa-da bu SMS'lar. Bunaqa gaplarni gapirishni kerak yo'q, daje eng yaqin odamingizga, chunki u eng yaqin odamingiz ertaga shunday videoga olib yoki suratga olib chiqarib yuborishi mumkin. Ну, o'ylaymizki, bu hammasi fake va Luiza opa hamma yo'g'i chistiy va mana bu SMS'larni, mana bu istoriyasini ham haqiqatda iskrinni yozgan. Ushbu videodan maqsad aziz tomoshabinlar, sizlarga bitta dars. Juda ko'p san'atkorlar aynan mana shunaqalari bilan ushlanadi. Chunki shunaqa san'atkorlar ham bo'lgan, haqiqatda SMS'lar yozgan, shunaqa yomon, o'z aslida xalqqa zo'r bo'lib ko'rinadida, no mana bunaqa SMS'larda, telefonlarda gaplashayotganda kimligi bilinib qoladi, yuzi ochilib qoladi. Oddiy misol, Kseniya Sobchak degan Rossiyada bir jurnalistika bor, bilasizlar buni. U ham bir paytlar shunaqa sharmanda bo'lgan, xalqqa chiroyli ko'rinib, chiroyli gaplar bilan yurganda, bu yoqdan yomon gaplarini telefonda gaplashayotganda tarqatib yuborishgan. Va bundan keyin Kseniya Sobchakning reytingi vobshe tushib ketgan va hozir ham kanaliga kirsangiz, dislayklar mashincha. Shunaqa maqsad edi bu videodan. O'ylaymizki, bu hammasi fake va Luiza Rasulova haqiqiy, maskasi yo'q. Bunaqa gaplar gapirmagan. Siz o'zingiz fikringizni kommentariyada yozib qolding, o'qib chiqish qiziq bo'ladi. Shunaqa video edi. O'ylaymanki, yoqdi, yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Hammalarga 5